Assalomu alaykum, mana hurmatli kanalim obunachilari. Yaxshimi sizlar, tuzimi sizlar? Mana yana yangi vlog orqali sizlar bilan birgaman. Qizli joyli bugun bizda havo shunaqa ham zo'r bo'vatdi. Bugun mana Muhammad Umar o'g'lim 2 yoshga to'ldi. Shuning uchun shu munosabat bilan oilaviy kichkina bayram uyushtirmoqchimiz. O'zi umuman olganda qizli joyli bizga oilamizdan har bir a'zosini tug'ilgan kunini shunaqa oilaviy bayram qilib nishonlaymiz. Uyda o'zimiz narsalar pishirib, tort pishirib, o'zimiz oilaviy o'tirib, ahilchilikda mazza qilib shu kunni o'tkazamiz. Bugun shu kundan video lavhalarni sizlarga ulashmoqchiman. Qizli joyli, men o'g'limni tug'ilgan kuni uchun tort tayyorlashni boshlaganman. Hozir faqatgina ustini qoplab yasatish qoldi. Hozir sizlarga shu jarayonni ko'rsatib boraman. Mana qizli joyli tayyorlayotgan tortim. Buni orasiga malina qo'ydim va bize ham qo'yganman. Yoda bo'lsa adajonimli qiymali shashlik qovatdilar bugun. Shunga tayyorlab qo'yganlar qiymani. Qizli joylar hozir tortni qolipdan olaman. Mana qizli joylar, mana tayyorlayotgan tortim. Ko'rishingiz mumkin, o'rtasida mana bu bize. Umuman olganda tortni oyjonim yaxshi tayyorlaydilar, zakazga ham oyjonimlar pishiradilar. Men faqat yordam berib turaman, lekin o'g'limni tortini o'zim qilmoqchi bo'ldim. Hozir biskvitlarni o'zim pishirdim, o'zim yig'dim. Lekin baribir yasatishga kelganda oyjonimlarning yordamlariga muhtojman. Undan tashqari qizli joyli, hozir men sizlarga mamnaqa narsalarni ko'rsataman, qaranglar. Mana bu, bu ham biskvit, tez pishadigan biskvit. Hozir men tortimni yasatishda bu biskvitlar kerak bo'ladi menga. Shuning uchun shunaqa pishirdim. Mana mamma to'rtinchisi boshqa tortdan ozgina qoluvdi. Mana to'rt xil rang: och yashil, o'rtacha, to'qro va to'q yashil. Qizli joyli, mani o'g'lim dinozavrlarni juda ham yaxshi ko'radi qizli joyli, shuning uchun tortini ham dinozavrlar bilan bezatmoqchiman. O'zi umuman olganda bugun tug'ilgan kunidagi o'yinchoqlar ham hamma narsasi dinozavr bo'lib ketdi. Agar sizlarga qanaqa tort yasatganimiz qiziq bo'lsa, vlogimni kuzatishda davom eting. Mana qizli joyli, biz oyjonimlar bilan tort yasatishni boshladik. Hozir men yasatish uchun krem tayyorlayman qizli joyli. Mana to'qro ko'k bilan och havorin, bu suv uchun. Bunaqa rangga chiqarish uchun albatta qizli joyli, rangga oz-ozdan qo'shib natijaga erishasizlar. Tortni ustidagi ham qizli joyli biskvit, bu ham ust-ust malina krem qilib terilgan. Faqat tog' shaklida turishi uchun shunaqa kesib oldik. Yonidagilar bo'lsa, boya sizlarga yashil har xil rangli biskvitlar ko'rsatdim. Mana shu biskvitni chiroyli qilib bo'lsa, tabiiy o't ko'rinishida shunaqa tortga bemalol ishlasanglar bo'ladi. Mana hozir tog'dan oqib tushayotgan suv qilib bezatishni boshladik.
Mana qizilcholi hozir endi ochiroq ko'rinishdagi biskvitni olib, shu to'qroq ko'rinishdagi biskvitni ustiga terib chiqamiz. Bu yana ham tabiiy ko'rinishga ega bo'lishi uchun. Ranglar bir-biriga uyg'unlashib, yana ham chiroyli manzara bo'ladi. Hozir qizilcholi shokoladdan tuxum yasamamizni onasi va bolasi qilib yonma-yon ikkita dinozavr va dinozavrchani yonma-yon qo'ymoqchimiz. Shuning uchun shokoladdan tuxum yasamamiz. Blogimni kuzatishda davom etinglar qizilcholar. O'ylaymanki, shu mavzuda tort yasatmoqchi bo'lganlar uchun ushbu vlogim juda ham foydali bo'ladi. Tortimiz deyarli tayyor qizilcholar. Hozir oyjonimlar mastikadan ikki raqamini kesib olib, yopishtirish uchun tayyorlayaptilar. Mana qizilcholar tortimiz tayyor ko'rib turganingizda mana boyiga sizlarga aytgan tuxumni iloji boricha shu yorib chiqqanga o'xshab bo'lib-bo'lib qilishga harakat qildik. Ona bola dinozavrlarni qo'ydik. Bu yerda bo'lsa o'g'limni eng yaxshi ko'rgan dinozavrlarni tanlab olib, tort ustiga qo'yib chiqdik. Albatta rangiga, chiroyiga, har xilligiga ham qaradik. Agar sizlarga tort yoqqan bo'lsa, vlogimga like bosishni unutmanglar. Hamma to'g'risini aytsam, o'g'limni tug'ilgan kuni bilan butun uy ovora. Hozir xo'jayinimlar shu dinozavrli mashina uyga zakaz qiluvdilar Amazon'dan. Shuni hozir adajonimlar bilan qaynimlar yasashyapti. Xo'jayinimlar bo'lsa, Muhammad Umar'a aylantirishga ko'chaga olib chiqib ketdilar. Hozir men sizlarga to'rtta ko'rsatib bo'lib, qolgan joylardan ham video lavhalar olib ko'rsataman. Mana qizilcholar hozir qaynimlar bilan adajonimlar shu mashinani yasashyapti. Bu ham dinozavrli mashina. Yasa bo'lishdi hozir o'zini har xil rasmlarni yopishtirishyapti. Bu yerda to'rtta esdalik uchun rasm videolarga olish bilan ovoramiz. Undan tashqari hozir hovlida o'sinimlar
o'g'lim uchun chiroyli joy tayyorlayaptilar fotosessiyasi uchun. Hozir men sizlarga bu yoni ham ko'rsataman. Mana qizlarjonlar, hozir hovlimizga chiqdim. Bu yerda o'simlar ijod qilyaptilar o'g'lim fotosessiyasi uchun. Xullas, hamma tayyorgarlik ko'ryapti. Bizani uyda ish avjida. Men bo'lsa har doimgidek shunaqa ish ko'p paytda video olishga ham sizlar uchun shunaqa xursandchilik kunlarimizni ulashish uchun video olish bilan ovoraman. Ko'rib turganingizdek dinozavrli sharlar ham zakaz qilganmiz. Undan tashqari qaynisinimlar ham sharlar olib kelibdilar. Shotga 4 ta olib chiqib, keyin o'g'lima chaqiramiz. Mana qizlar joyla hozir qiyma shashlikni sixlaga terishyapti. Qaranglar, hozir men sizlarga oyjonim bilan qanaqa terishlarni ko'rsataman. To'g'risini aytaman, men buni necha marta harakat qilib ko'rdim, lekin hech ham meniki bunaqa bir xil chiqmaydi. Oyjonimlarniki doim shunaqa bir xil chiqadi. O'g'limni bo'yga yasatgan joyimizga chaqirdik. Ko'rib, vau deb chapela chalib, rosa xursand bo'lib ketdi. Chunki aytganimdek, dinozavrlarni juda ham yaxshi ko'radi. O'zini ham xuddi shunaqa dinozavrlik kiyimni kiydirib, fotosessiyalar qildik. Hozir endi oilaviy hovlida o'tirish uchun tayyorgarchilik ko'ryapmiz. Biz hozir o'simlar bilan hovliga joy tayyorlayapmiz. Bu yerda bo'lsa, shashlikni ko'rib turganingizdek, sixlaga terishyapti. Mana qizlarjonlar, fotosessiyadan keyingi holat, o'g'lim hamma podarkalarni ochib, chochib, yoyib tashadi hamma yoqqa. Bu yerda bo'lsa, biz hozir oilaviy o'tirishimiz uchun o'simlar bilan joy tayyorladik. Shashliklarni ham adajonimlar birin-ketin pishiryaptilar. Qizlar joylar, biz hozir tort kesmoqchimiz. Sizlarga tortimi orasi qanaqa chiqqanini ko'rsatmoqchiman. Xullas qizlar joylar, bugungi vlogim
Shu haqda edi farzandimni tug'ilgan kuni uchun uyushtirgan bayramimizdan sizlarga vlog olib ko'rsatishni xohladim. O'ylaymanki, bu vlogim sizlarga foydali va qiziqarli bo'ldi. Agar vlogim yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Keyingi vloglarimda ko'rishguncha, hammanglar sog' salomat bo'linglar.